Ketadi hozir. Nima balo, qaynotangiz бензопила yutib yuborganmi? Mana uni qarang. Yurmaylama. Yo, to'g'risida mana ushlang. Aralaymiz, ketdi. Torting. Qilig'ing qursin, yur. Kelib qolinglar, mana bolajonlar uchun sharlashtirib beramiz. Ey jinni, pochchangni nima qilding? Pochcha zo'r hurrayotgan ekan. Vulkanizatsiyada ishlasachi, zo'r pul topadi. Bir yo'qol. Voy, adasi. Xudo xola bamisoli poyezd ekan. Bu xonadonda yashab bo'ladimi o'zi, opa? Qanday chidayapsiz? O'rganib ketganman. Yaqinda Ginneslar kitobiga kiritilasizlar. O, yana boshlandi ana. Traktorlar tirildi. Ye, opamga ham yuqi bo'pti. To'xta, ukam, qayerga ketmasdan? Opa, senga maslahat beraymi? Tezroq Xonsaroydan uy olib chiqib ketgin. Mana u xurrachilar dastidan domni qulatasizlar. Xonsaroyda uylari pishiq bo'ladi-da. Qani qo'lingni duoga och. Otam senga chiqib ketayotganingda toshdek qotgin borgan joyingda deganmi? Toshdek qotgin, yapishib ketgin. Iloji bo'lsa uyga bormagin. Tushundingmi? Bizga ham yuqtirasan. Yashamaylik ekanda.